tomdagi gullar. Sizga men bilgan bir keksa buvi haqida gapirib bersam bo'ladimi? Gun buvi bizning shaharga ko'chib kelgunga qadar qishloqda yashardi. Uning qishloqdagi uyi o'yinchoq uychaga o'xshardi. Mittigina derazachalari bor. Bu uyning tomida maysalar ko'karar, gullar ham o'sar edi. Gun buvi uyida bir o'zi yashar, lekin u o'zini yolg'iz his etmas edi. Chunki uning boshqa hamrohlari, sigir, 7 tovuq, 2 qo'y va mushugi bor edi. Kunlarning birida Gun buvi betob bo'lib qoldi. Sizda hech qanday jiddiy muammo yo'q, biroq shaharga ko'chib borishingiz kerak. Bu yerda butunlay yolg'iz yashash unchalik ham to'g'ri emas. Masalan uchun, siz hovlida yiqilib tushib, oyog'ingizni sindirsangiz, sigiringiz meni chaqirib bera olmaydi-ku, dedi shifokor. O'zimga g'amxo'rlik qila olaman, javob berdi Gun buvi. Lekin keyin, balki shaharda yashash qiziqarliroqdir, deb o'ylab qoldi. Yaxshi, dedi u birdan. Men shaharga ko'chib boraman. Tez orada u tomorqasini sotib, bizning ko'p qavatli uydan xonadon sotib oldi. Ammo u o'z jonivorlarini nima ham qila olardi? Ularni o'zi bilan shaharga olib keta olmaydi-ku. Baxtiga qo'shnilar jonivorlariga qarab turishga bajonidil rozi bo'lishdi. Shunday bo'lsa-da, Gun buviga do'stlari jonivorlardan ayrilish juda qiyin bo'ldi. Buni o'ylab, uning kayfiyati shunday tushib ketdiki, oxir-oqibat Robert degan mushugini o'zi bilan olishga qaror qildi. Gun buvi hamma narsalarni yuk mashinasiga ortib, bir pasta o'zining yangi uyi tomon yo'lga tushdi. U juda hayajonlanar va shaharni tezroq ko'rgisi kelardi. Men ham uyimiz ro'parasiga kim ko'chib kelishini sabrsizlik bilan kutar edim. Balki u men bilan birga o'ynaydigan bolakaydir. Biroq u Gun buvi bo'lib chiqdi. Yaxshi, har holda uning mushugi bor-ku. O'z uyini ko'rib chiqqan Gun buvi unchalik ham xursand bo'lmadi. Men uyimga qaytaman, dedi u va eshik tomon yo'l oldi. U birdan qichqirib yubordi. Uning mushugi Robert derazadan sakragan edi. Tashvishlanmang, dedim men tezda. U shunchaki ayvonga sakradi. Qarang, Gun buvi ayvonga yugurib chiqdi. U yerga yetib borganda esa Robertni unutdi. Ayvon juda katta bo'lib, uzoqdan tog'lar va hatto dengizning bir bo'lagi ham ko'rinib turar edi. Gun buvi uylarning tomlarini ko'rish uchun emas, balki faqat tog'lar va osmonni tomosha qilish uchun balandga cho'zildi. Shundan keyingina u qolishga qaror qildi. Lekin ertasi kuni unga buyumlarni joylashtirish uchun yordam bergani kelganimda, u hali ham xafa ko'rinardi. Jonivorlaringizni siz bilan birga bo'lmagani uchun xafamisiz? Qiziqdim men. Ha, men ularni sog'indim, deb xursindi Gun buvi. Unday bo'lsa, nima uchun ularni olib kelmaysiz? Deb so'radim. Gun buvi menga ko'z qisib, ayyorlik bilan jilmayib qo'ydi. Ertasi kuni undan xabar olish uchun kelganimda, uyda hech kim yo'q edi. Kechasi zinapoyadan kelgan qo'qolagan baland tovushdan uyg'onib ketdim. Bu nima bo'lishi mumkin? Ha, tovuqlar. Ertasi kuni men Gun buviga tovuqlarga don berishda yordamlashdim. Men o'zimni go'yoki uyga qaytib kelganday his qilyapman, derdi u. Lekin menga yer va o'tlarning hidi yetishmayapti. To'satdan u ko'zlarini katta-katta ochib, qaddini rostladi. Gun buvi qandaydir yangilik o'ylab topgandi. Eshit, dedi u. Seningcha, agar tomda o'tlar o'ssa, ajoyib bo'lmasmidi? Ertaga do'konga borishimizga to'g'ri keladi, deb o'yladim. Biz shunday ham qildik. Uyga qaytgach, Gun buvi uyining tomiga chim bo'laklarini yotqizdi. U ehtiyotkorlik bilan chim bo'laklarini yoyib, tushib ketmasligi uchun mahkamladi. Ana endi Gun buvining ko'ngli biroz ko'tarildi. U shaharda o'zi uchun qishloq manzarasiga o'xshash burchak yaratdi. Gun buvi men tanitgan odamlarning birortasiga ham o'xshamaydi. U hamma narsani qila oladi. Hozir uni faqat bir narsa xavotirga solmoqda. Liftga sigirni kirgazishni eplay olarmikan? Mana, siz bilan Gun buvi haqidagi ajoyib matn mazmuni bilan tanishdik. Endi matn yuzasidan berilgan savollar ustida ishlaymiz. Aytingchi, ushbu uylarning qaysi biri boshqalarga nisbatan Gun buvining qishloqdagi uyiga ko'proq o'xshaydi? Siz matnda Gun buvining uyi haqida o'qidingiz va uni o'yinchoq uychaga o'xshashini bildingiz. Yana qo'shimcha ma'lumot sifatida bu uyning oynalari kichik ekanligi va uning tomida gullar o'sishini ham bildingiz.
Ushbu rasmdagi uylarning yuqoridagi o'qigan ma'lumot bilan o'zaro bog'lasak, Gun buvining uyi S rasmdagi uy ekanligini bilib olamiz. Demak, biz o'qigan ma'lumotlarni o'zaro bir-biri bilan bog'lay olishimiz va ular asosida xulosa chiqara olishimiz kerak. Keyingi topshiriq: nima uchun shifokor Gun buvining shaharga ko'chib kelishi kerakligi haqidagi qarorga keldi? A. Chunki do'stlarisiz va yolg'iz edi. B. Chunki u yerda qarindoshlari bilan yashashi mumkin. C. Chunki endi u o'z jonivorlarga g'amxo'rlik qila olmas edi. D. Chunki zarurat tug'ilsa, kimdir unga g'amxo'rlik qilishi mumkin. Albatta, to'g'ri javob C. Chunki endi u o'z jonivorlarga g'amxo'rlik qila olmas edi degan variantni olamiz. Endi siz bilan keyingi topshiriqning javobini topishga harakat qilamiz. Gun buvuga yangi uyning devor va derazalari yoqmadi. Yana nima sababdan o'zini baxtiyor his qila olmadi? Javob variantlarini ko'rib chiqamiz. A. U kasal edi. B. U mushugini sog'inar edi. C. Unga ayvon yoqmadi. D. U qishloqdagi uyini sog'inar edi. Matnni diqqat bilan o'qisak, unda Gun buvi yangi uyga ko'chib kelganidan xursand bo'lmagani va unga o'ziga xos bo'lgan sabablar bor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, eng katta sabab bu Gun buvining qishloqdagi uyini sog'ingani edi. Demak, to'g'ri javob D variant ekan. U qishloqdagi uyini sog'inar edi. Nima uchun hikoyaning oxirgi jumlasida liftga sigir kirgazishni eplay olarmikan degan savol keltirilgan. Javob variantlarini ko'rib chiqamiz. A. Hikoyani yanada zavqliroq qilish uchun. B. Hikoyaning axloqiy tomonini tushuntirish uchun. C. Hikoyani ishonarli qilish uchun. D. Kitobxonga nima bo'lganini tushunishga yordam berish uchun. Gun buvi hamma narsaning ebidan chiqadi. Hikoya so'ngida esa muallif buvi endi liftga sigirni kirgizishni eplay olarmikan degan jumla bilan matnni yakunlaydi. Bu bilan muallif o'quvchilarning matnga qiziqishini orttiradi va yanada zavqli qiladi. To'g'ri javob A. Hikoyani yanada zavqliroq qilish uchun. Bugun siz bilan badiiy matnlarni o'qish orqali o'qish savodxonligini oshirishga oid bo'lgan matn bilan tanishdik hamda topshiriqlarni bajarish yo'llarini ko'rdik. Shu bilan birga sabablar va ular keltirib chiqargan oqibatlarni aniqlash ko'nikmalarini tekshirdik. Aziz bolalar, bilim shunday boylikki, o'z egasini hech qachon tark etmaydi. Shunday ekan, bu boylikka erishish yo'lida hamisha olg'a intiling. Omon bo'ling.